Мына, кудай кааласа, 20 жылдыктын башталышы мынакей. Каалап турду го. Бүгүн ошо ата энелерди сыйлоо аз эми бүгүнчү. Аяштар кызматта. Өтө тунуктарда экен, а? Ооба. Күйөө бала аппак болду калды. Кубаттын эң кичинекей кызы. 40 жылдыгын да көрөт иншалла. Самурай. Амал экиде окуп. Шахназ аяш мынакей кызматта. Бери карап коюң эми, аяш. Карап коюң. Карап коюңар. Беш адам мынтип жүрөт. Кайра кайра. Карабайсың да. Кана, Назар, Назар, бир эме кылып кой эми, комментарий берип кой эми. Карыларга шүгүр. 40 жылда көрөбүз эми, кудай кааласа, дагы 20 жылдан кийин иншалла. Каалоо тилектериңди айтып кой эми, досум. Мен аксакал. Кубаттан сураса сүйлөй албайм мен даже мындай. Каалоо тилектерди айтып кой, досум. Баарыңарга ден соолук. Иштериңер ийгилик, ушинтип 20 жылдарды тынч аман, жакшы жакшы өткөзүп алгыла, кудай кааласа. Өткөзүп алайлы, э? Өткөзүп алайлы. Мына бүгүн ата энелер сыйлоо аз эми башталды уже. Кудай кааласа, иншалла. Сыйлайбыз. Ошо досторубуздун ортобузда ынтымак болсун. Ата ыраазы, Алла ыраазы дейт да. Биз ушуларды ыраазы кылып койсун. Анакей. Сый-урмат, биримдик, жакшы маанай. Самурайсы келген да бул. Кудай кааласа, жакшы өткөрүп алайлы, а, иншалла, 20 жылдыкты. Баары иншалла, баары жакшы. Качып кетти. Юсуп, кел, сүйлөп кой, досум. Качасың да, кел. Хаммага салам деп. О, Хаммага салам деп.